Oltin haqida hamma juda yaxshi ma'lumotga ega. Bu metal ixtiro qilingandan buyon keraksiz bo'lgan davrning o'zi bo'lmagani aniq. Ushbu qimmatbaho va foydali metal to'g'risida siz bilmagan ma'lumotlarni turfa olam hozir sizga taqdim qilishga harakat qiladi. Oltin eng kerakli va foydali qazilma metal hisoblanadi. Mazkur metalni qancha ko'p qazib olinishiga qaramasdan, yer sayyorasidagi oltin zaxirasining 80% hali uning egasini o'zida, ya'ni yer qaridadir. Hozirda jahon mamlakatlari o'rtasida muomalada bo'lgan oltinlar, ya'ni ayirboshlash yoki hisob-kitobda ishlatiladigan oltinlar 1910-yildan keyin qazib olinib, ishlab chiqarilgan oltinlar sanaladi. Oltin eng moslashuvchan metal hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda 1 unsiya oltin, ya'ni 23,135 gram oltin 80 km masofagacha cho'zilish mumkin ekan. Tabiiy oltin, ya'ni tabiat kuchi bilan yig'ilib qolgan oltinning eng kattasi 1869-yil 5-fevralda Avstraliyada topilgan bo'lib, uning og'irligi 72 kg tosh bosgan. Uni topgan Jon va Richardlar oltin toshga salom notanish nomini berishgan. Oltinning bugungi kungacha eng qimmat narxi 2008-yilgi iqtisodiy inqiroz paytida qayd etilgan bo'lib, diqqat qiling, o'sha yili 1 unsiya oltin, ya'ni 28,135 gram oltin narxi 1000 dollargacha ko'tarilgan. Bu esa to shu kungacha insoniyat tarixidagi eng qimmat narxdir. Oltin shunday metalki, u hech qachon zanglamaydi. Shuningdek, u inson tanasida hech qanday allergiya qo'zg'amaydi. Agar sizning qo'lingizdagi oltindan ishlangan zargarlik buyumi qandaydir allergiya qo'zg'asa, demak, bilingki, oltinga boshqa metal aralashgan. Ilgari olimpiada o'yinlarida chempionlarga oltin medal berishgan. U medal faqat oltindan yasalgan. Hozirgi kunda esa medalning faqat tashqi ko'rinishi oltindan xolos. Hozirgi medallarga faqat 6 gramgina oltin ishlatiladi. Qadimgi inklar oltinni quyoshning ko'z yoshi deya atashgan. Ular bu qimmatbaho metalni quyosh xudosining insonga tuhfasi deb bilishgan. Shuning uchun oltindan bo'lgan buyumlarni faqat diniy kohillar va qabila boshliqlari taqib yurishgan. Qadimgi Misrliklar miloddan 1200 yil avval dengiz changidan oltin qum olishni kashf qilishgan. Bu usul esa hozirgi kungacha oltin topishda qo'l kelmoqda. Shuni ta'kidlash lozimki, bu usuldan hanuzgacha yoshi o'tgan oltin qazuvchilar yaxshigina foydalanishadi. Dunyodagi birinchi oltin tanga eramizdan avvalgi 560-yilda lidiyaliklar tomonidan zarb qilingan. Ammo u tanga faqat oltindan emas, oltin va kumushning aralashmasidan zarb qilingan. Tarix otasi Gerodotning yozishiga qaraganda, Eroniylar Lidiyani bosib olganda mamlakat ichkarisida oltin buyumlar sotiladigan do'konlar mavjud bo'lgan. Oltin bilan bog'liq qiziq voqealarga to'xtalamiz. 1599-yil Ispaniyalik gubernator Jivaro qabilasiga shu darajada ko'p oltin solig'i soladiki, mazkur qabila gubernatorni tutib, tamog'iga qaynab turgan oltin quyib jazolashigacha borib yetadi. Keyinchalik ushbu jazo usuli inkvizitsiya tomonidan ko'p yillar davomida odamlarga nisbatan munosib qo'llab kelingan. Amerika Qo'shma Shtatlarida Buyuk Depressiya davrigacha, ya'ni 1933-yilgacha 10 va 15 dollarlik tangalar oltindan zarb qilingan. Keyinchalik esa ular muomaladan yig'ib olingan. 1933-yil Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Franklin Roosevelt 6102 raqamli qarorga imzo chekadi. Unga ko'ra Amerika fuqarolari oltin jamg'arish huquqidan mahrum etilgan edilar. Oltin yig'ish huquqi esa faqat zargarlarda, elektriklarda va yana ayrim soha vakillaridagina qolgan edi.